Ko'pchilik yaxshi ko'rib ishlatadigan Glazer firmasining katta assortimenti mollarimizga keldi. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, qanaqa modellarimiz va narxlarini aytib o'taman. Nabiralar muborak bo'lsin, xudo xola. Nabirangizga shu набор dan olib bermasangiz bo'lmaydi. Glazer firmasidan shunaqangi ko'rpali набор larimizdan kelgan. Набор ichida ikkita наволочка si, простыня si va ko'rpasi, hattoki кровать защита sigacha bor. O'g'il bola va qiz bola nabiralarga kelib bemalol olsanglar bo'ladi. Narxlari 50 dollardan. Bolajonlar uchun 4 mavsum modelimiz, покрывала si, простыня si, наволочка si bo'lganlik o'g'il bola va qiz bolalar uchun va yoshi katta bo'lgan ayollarimiz uchun, opalarimiz uchun har xil modellari kelgan. O'zinglarni xonanglarga moslab, tanlab ko'rib olishinglar mumkin. Narxi 40 dollardan. Modelimizni qaranglar. Farzandinglar xonasiga kirib o'zi uxlab qoladigan modellarimizda. Matosi 100% paxtadan, sifati zo'r, катушка bo'lib ketmaydi, rangi chiqib ketmaydi. O'g'il bolalar va qiz bolani xonasiga bemalol ko'rib, tanlab olsanglar bo'ladi. Narxi 30 dollardan, 15 xil turdagi расцветка lari bor. 4 mavsum 2 kishilik so'ragan mijozlarimiz uchun qaranglar, bir-biridan chiroyli har xil расцветка da modellarimiz kelgan. Bunimizni bilasizlar, afzalli tarafi yozda va qishda ham bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Ko'ryapsizlar, katta количество da, narxi 45 dollardan, ulgurib olinglar. Barchalarni Maryam Home do'konida kutib qolamiz.